Raqsga tusholmaydigan malika. Qadim o'tgan zamonda uzoq shimolda bir qirollik bo'lib, o'z raqqosalari bilan mashhur ekan. Deyarli har kuni bu yerda festival va qirol ballari o'tkazilar, odamlar raqsga tushishni yaxshi ko'rishar ekan. Qirolicha va qirolning o'zlari ham eng yaxshi raqqos va raqqosa sanalar ekan. Biroq agarda ushbu qirollikdagi malika umuman raqsga tusha olmasligini bilsangiz, nima degan bo'lardingiz? 1 2 3 1 2 3 Yo'q, Twayla, yo'q. To'g'ri bajara olmayapsiz. Bu noto'g'rimi? Eh. Hammasi joyidami? Oh, bu raqsni yangi turimi? Zoti oliyalari. Men malika Twaylaga bilganimcha hamma narsani o'rgatdim, ammo uning uchun sherigini takrorlash qiyinroq. Qirolicha toliqqan qiziga qarabdi va murabbiyga ruxsat beribdi. Twayla, foydasi yo'q, oyi. Men qanchalik harakat qilmay, hech uddalay olmayapman. Axir 305-chi murabbiy nima deganini o'zingiz eshitdingiz. Azizam, sen hali yoshsan va o'rganishga vaqting bor. Buning uchun sira ham xafa bo'lma. Qara, seni ko'rgani janubdan 2 nafar malika kelibdi. Nima? Men ular bilan uchrashishni istamayman. Lekin sen mehmonlarga bunday muomalada bo'lmasliging kerak. Xullas, ikkala malikani Twaylaning xonasiga kiritibdilar. Malika odob bilan salomlashibdi, lekin ularni sira yoqtirmabdi. Har ikkala qiz ham juda yaxshi raqs tushishar. Shuning uchun bechora Twaylani beomon masxara qilishar ekan. Twayla, o'z oyog'ingga turtilib ketmasdan raqsga tushishni o'rganib oldingmi? Ha, o'rgandim. Hozir yaxshi raqs tushaman. Shu kunlarda juda ko'p mashq qilyapman. Bu shahzoda Adrian qirolligidagi bal uchunmi? Oh, u bilan raqsga tushishni shunday istaymanki. Hamma biladiki, u jahondagi eng yaxshi raqqos. Sen borasan-ku axir, to'g'rimi, Twayla? Yo'q. Bu haqda unutibman. Ha, boraman. Ammo u kim bilan raqsga tushadi? U bilan kim raqs tushadi? Adrian emasligi aniq. Ha, Adrian emasligi aniq. Bechora Twayla o'zini juda yomon his qilibdi. Ota-onasi eng yaxshi murabbiylarni yollabdi. Biroq ulardan hech biri o'z qoidalari va nozik harakatlariga qaramay, qizni oyoqlarini to'g'ri qo'yishga o'rgata olmabdi. Bal arafasidagi oqshomda Twayla asabiylashgan holda mashq qilibdi. Oh, bu noto'g'ri. Qani edi bu ham xuddi matematika singari oddiygina bo'lsa. Masalan, bir qadam qo'shuv ikki aylanish ta'zimga teng bo'ladi. Yoki ehtimol, bu ikki, yo'q, uch qadam qo'shuv ta'zim barobar aylanishiga tengdir. Bu har holda shunday emasmidi? Uff, yaxshi. Ko'ramiz, nafi tegarmikan. U balga yetib borganida, xona bo'ylab yengiligini suzib yurgan ayollar va erkaklarga mahliyo bo'lib qolibdi. Eh, men raqsni sevadigan, lekin raqs tusha olmaydigan malikaman. Bir payt qiz bir burchakda xo'mrayib turgan ikki dugonasini ko'ribdi. U shahzoda Adrian balga kelmasligini bilib olibdi. Ishonchim komilki, bu yerdagi boshqa shahzodalar ham yaxshigina raqqoslar. Ularni kimga keragi bor? Twayla qaysar malikalarga qarab bosh chayqabdi va raqs tushayotganlarni tomosha qilish uchun o'girilibdi. Birozdan so'ng uning yoniga bir shahzoda kelibdi va qizni raqsga taklif qilibdi. Men bunday. Biroq qiz javob berishga ulgurmasidan yigit uni boshlab ketibdi. Mayli, vahima qilma. Sanashni boshlayman. Bir qadam qo'shib, ikki burilish. Ay yo'q, faqat bitta ekan. Uch qadam va tazim yo'q. Atrofdagilar darrov uning harakatlari ustidan kula boshlabdilar. Men yaxshisi o'zimga boshqa malikani topaman-da, u bilan raqs tushaman. Twayla qattiq uyalibdi. U baldan yugurib chiqib ketibdi va o'z qasriga qaytibdi.
Qirol va qirolicha u bilan gaplashishga rosa urinishibdi, biroq juda xafa bo'lib ketgan malika hech kimni eshitishni istamabdi. Ertasi kuni Tuayla qasrdan sezdirmaygina chiqibdi-da, sayr bahonasida boshi oqqan tomonga qarab ketaveribdi. Raqs tushishni o'rganib olarmikin mana? Sayr qilib yurganicha u jildiragan kichik bir irmoq yoniga kelib qolibdi va g'amginlik bilan yerga cho'kibdi. Men faqat raqs tushishni istayman. Kutilmagan uchrashuv. Sen kimsan? Men Adrianman, Sharqiy qirollik shahzodasi. Sen o'zing kimsan? Men Tuaylaman, Shimoliy qirollik malikasi. Sen o'sha hammadan ko'ra yaxshiroq raqs tushadigan shahzodamisan? Muxlisalarim hamma yerda ortimdan yurishadi-ya. Men ulardan emasman. Adrianga bu qiziq tuyulibdi. U qiz nega qattiq qichqirganini so'rabdi. Uzoq ikkilanishlardan so'ng, malika unga raqs tushishni istamaydigan oyoqlari to'g'risida so'zlab beribdi. Yigit ustidan kulmagani uchun qiz juda xursand bo'libdi. Tuayla, qani ko'rsatchi, qanday raqsga tushar ekansan? Nima? Hozirgina aytdim-ku, raqs tusha olmayman. Lekin Adrian qat'iy turib olibdi. Axiri qiz o'rnidan turibdi. Ko'ramiz. Ikki qadam qo'shib bir burilish. Bir tazimga teng. U tugatishi hamono shahzoda qah-qah urib kulib yuboribdi. Qancha istasang shuncha kul. Men faqat shunday raqsga tusha olaman. Raqs bu matematikadan yozma ish emas. Bu sen his qiladigan narsa. Qalbing qah-qah urishiga yo'l bersang, oyoqlaring ham kula boshlaydi va bu raqs deb ataladi. Tuaylaning qalbida umid uyg'onibdi. U yigit raqs haqida gapirganida ko'zlari yonib turishini payqabdi. Qiz o'ziga raqsni o'rgatgan murabbiylarda buni ko'rmagan ekan. Xo'sh, qani avval senga ritmni his qilishni o'rgatamiz. Biroq xonim, meni eshityapsanmi? Kutilmaganda jilg'adan ulug'vor bir ayol chiqibdi. Butun vujudi suvdan yaralgandek ekan. Adrian Bruk xonimga bor gapni tushuntiribdi. U esa Tuaylaga qiziqish bilan tikilib turar ekan. Oho! Salom, Adrian. Oho, bu kim bo'ldi? Men Tuaylaman. Qani endi ritmni his qilishni o'rganamiz. Xo'sh. Oho! Sen ritm deyapsanmi? Mana bunga nima deysan? Blup, dup, dup, dup. Bluf, dup, dup, dup. Bluf, dup, dup, dup. Bluf, dup, dup, dup. Lekin. Hammasi joyida. Kayfiyatni biroz ko'tar. Oppa. Mana shunday. Hammasini tushunding. Modomiki ritmni his qilishni o'rgangan ekansan, endi aylanishni o'rganamiz. O, janob Shamol. Labbay. Nima bu? Ajoyib ritmlaring bor, Adrian. Biz Twilight'ga raqs tushishni o'rgatyapmiz. Yordam berasanmi? Albatta. Qani, senga hozir chir aylanishni o'rgatamiz. Sen juda asabiylashyapsan-ku. Qara, oyoqlarni bo'sh qo'y. To'laligicha o'zingni bo'sh qo'y. Men buni uddalay olaman. Mana shunday bo'lishi kerak. Abul dub dub dub. Abul dub dub dub. Abul dub dub dub. Ajoyib qiramaylayapti. Lekin baribir yana biroz harakat qilishing kerak. Dengiz sohiliga boraylik. O'ylaymanki, bu senga yordam beradi. Shundan so'ng ular Bruk xonim bilan qo'l silkitib xayrlashdilar va dengiz qirg'og'iga qarab uchibdilar. Sen chindan ham chiroyli raqs tushasan, buni bilasanmi? Faqat munosib murabbiying bo'lmagan. Bugungacha. Ha-ha-ha, seni uchratganimdan xursandman. Rostdan ham o'zimni juda yomon his qilayotgan edim. Hamma raqsga tusha oladi. Men esa buni bilmasdim. U yigitga do'stu dugonalari masxara qilishganida
qanchalik azor chekkanini gapirib beribdi. Sen o'zingni yomon his qilmasliging kerak. Ular buyuk raqqoslar bo'lishi mumkin, lekin senchalik malohatli emaslar. O, bu seni qanday yoqimli. Rostanmi? Tez orada ular sohilga yetib kelishibdi va qum ustiga sakrab tushdilar. Ana endi Lady Lana'ni chaqir. Men chaqiraman uni. Lana! Hey! Uni Lady Lana deyishadi. Ha, aytgancha, biz u bilan qancha zamonlardan beri do'stmiz. Ha, to'g'ri, ammo senda hali ham uslub yo'q. Oh, ey Lana! Senga nima kerak? Biz bu qizga rashushni o'rgatyapmiz. Men Twilaman. Ha, Twilaga rashushni o'rgatyapmiz. Yaxshi, xo'sh, o'ylaymanki, Adrian yaxshiroq tushuntiradi. Dengiz ilohasi Adrianning so'zlarini sabr bilan tinglabdi va nihoyat Twilaga so'z qotibdi. Nimalarni o'rganganingni menga ko'rsatchi? Janob Wind ritmni sanay boshlabdi. Twyla esa oyoqlari bilan galma-gal sakray boshlabdi. Bap dup dup dup. Bap dup dup dup. Shoshmay, shoshmay. Nima? Sen epchil bo'lishing lozim. Qumga qarab yugurayotgan to'lqinlarga chap ber. Birortasi senga tegmasin. Twyla musiqa ohangiga mos ravishda sakrar, joyida aylanar ekan. Shu bilan birga yaqinlashib kelayotgan to'lqinlarga chap berar ekan. Ko'p o'tmay malika juda chiroyli raqs tusha boshlabdi. Ofarin Twyla, raqs tushyapsan. Lekin o'z raqsiga mahliyo bo'lgan Twyla uning ovozini eshitmabdi. Nihoyat ritm to'xtabdi. Shu zahoti o'yinga tushishni to'xtatgan qizning ko'zlari chaqnab turar ekan. Raqsga tushishni o'rgandim. Men raqs tusha olaman. U holda sen qanchalik yaxshi raqsga tushishingni butun dunyoga ko'rsatamiz. Ertaga bizning qirollikdagi balda. Lekin men tashvishlanma. Men sen bilan raqsga tushaman. To'xta. Mana buni ol. Bu chiroyli raqsga tushganing uchun sovg'a. Rahmat. Hamisha buni avaylab saqlayman. Shamol Twyla va Adrianni yana o'z joyiga eltib qo'yibdi. Ertasi kuni oqshomda esa Twyla Adrian bilan ijro etilgan hamma kuyga raqsga tushibdi. Odamlar hayratda qolibdilar. Ular bunday go'zal raqqosani hali ko'rmagan ekanlar. Bu rostdan ham Twylami? U raqsga tushyapti. Adrian bilan. Adrian va Twyla barcha qirolliklardagi eng yaxshi raqqos va raqqosa sifatida dong taratibdi va tezda bir yildan so'ng ular turmush qurishibdi va baxtli hayot kechiribdilar. Twyla raqs uni yanada yaxshiroq qila olmasligini tushunibdi. U o'zini qilayotgan ishini sevishni o'rganibdi.